Assalomu alaykum do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Men doktor kardiolog. Bu kanalimiz 3 ta tilda olib boriladi: rus, o'zbek va tojik tillarida. Bugungi mavzuyimiz gipertoniya kasalligi haqida. Gipertoniya kasalligi bu nima? Bu arterial qon bosimining 130 ga 80 dan doimiy ravishda baland bo'lishidir. Ayrim insonlar qon bosimi 140, 150, 160 ga 100 bo'lgan vaqtda ham o'zlarini yaxshi his qilishadi, o'ylashadiki, ruschalab aytganimizda bu рабочий давлениyadir. Mana ular chuqur adashishadi. Do'stlar, 3 ta tildaligi uchun ayrim hollarda ruscha so'z qo'shilib ketsa, aybga yo'ymaysizlar. Gipertoniya kasalligi 2 xil bo'ladi: birlamchi va ikkilamchi. Ikkilamchi bu qandaydir boshqa kasallikning asorati bo'lishi mumkin. Masalan, buyrak usti bezining o'simtasi yoki buyrakda kistalar paydo bo'lishi, tosh paydo bo'lishi bu qon bosimini oshishga olib kelishi mumkin. Bu gipertoniya kasalligini biz ikkilamchi deymiz. Nima uchun? Uni orqasida qaysidir kasallik borligi uchun. Agar o'sha kasallikni davolasak, qon bosimi normallashadi. Bunday ikkilamchi gipertoniya kasalligi umumiy gipertonik kasallarning atiga 10% ni tashkil qiladi. Birlamchi gipertoniya kasalligi bu alohida kasallik bo'lib, umumiy gipertonik kasallarni 90% va undan oshig'ini tashkil qilishadi. Gipertoniya kasalligini kim tabobat qiladi? Mahalliy doktorlar emas, terapevtlar emas, gipertoniya kasalligiga uchragan insonlarni faqat doktor kardiolog tabobat qiladi. Gipertoniya kasalligining asoratlari juda ko'p. Bu ayrim gruppalarga bo'linadi. Masalan, yurak tarafdan asorati bu yurak chap qorinchasini devorini qalinlanishi yoki rus tilida gipertrofiya levого желудочка deymiz. Bu borib stenokardiya kasalligi olib keladi. Stenokardiya kasalligi bu yurakka qon yetishmasligi. Chunki yurak devorlari qalinlashgandan keyin qon tomir yurakning o'sha devorlariga optimal holatda qonni yetkazdirib bera olmaydi. Shuning uchun jismoniy harakat vaqtida yurak oblastida qandaydir siqilishlar, og'riqlar, kuyishlar paydo bo'lishi mumkin. Va stenokardiya kasalligi bu infarkt miokardi kasalligining boshlanishi bo'ladi. Infarkt miokardi kasalligi kelib chiqqandan keyin yurakning surunkali ishini yetishmovchiligi kasallik kelib chiqadi yoki xronическая сердечная недостаточность deymiz. Ikkinchi asorati bu juda ham ayanchli asorat. Qachonki qon bosimi juda ham yuqori baland bo'lib ketgan vaqtda miya qon tomirlari bardosh bera olmaydi bunday bosimga va ular yorilishadi va miyaga qon quyilishi kelib chiqishi mumkin. Bu kasallik esa gemorragический insult deyiladi. Miyaga qon quyilishi aksariyat holatda miyaga qon quyilishi o'lim bilan tugaydi. 60% kasalliklar o'lim bilan nihoyat topadi. Ko'z tarafdan asoratlari ko'zni pardasi ortiga qon to'planishi yoki ko'z nervi atrofida shish paydo bo'lishi bu ko'z nurini susaytiradi, ko'rish qobiliyatini susaytiradi, hatto ko'rlikka ham olib kelishi mumkin. Buyrak tarafdan asoratlari har doim odamda qon bosimi baland bo'lib turgan vaqtda yurak kamqonlik his qiladi va buyrak gipertonическая nefropatiya deymiz. Buyrak bunda zarar ko'radi va hatto buyrakning ish faoliyatini tugashiga ham olib kelishi mumkin. Aziz do'stlar, siz yashab turgan shaharda, joyda doktor kardiologlar yetishmasa, yuqorida
nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol telefon qilib onlayn konsultatsiyaga chiqishlaringiz mumkin. Agar videomiz ma'qul kelgan bo'lsa, foydali bo'lgan bo'lsa, buni qarindoshlaringiz, tanishlaringiz, kimda gipertoniya kasalligi bor bo'lsa, o'shalarga jo'natib qo'yishingiz mumkin. Chunki ular bilishsinki, qanday ayanchli asoratlarga gipertoniya kasalligi olib kelishi mumkin. Va videomizga like bosing, obuna bo'ling, kommentariy yozing, qandaydir savollar bo'lsa, marhamat kommentariyada ko'rsating. Baholi imkon bu savollarga javob berishga harakat qilamiz. Yuragingizni asrang. Siz bilan doktor kardiolog bo'ldi.